Keyingi paytda mamlakatimizda elektr energiyasi va tabiiy gazga bo'lgan ehtiyoj oshmoqda. Bunga aholi sonining oshishi va aholining turmush tarzining yaxshilanib borayotgani, yurtimizning barcha hududlarida turar joy binolarining barpo etilayotgani kabi omillar sabab bo'lmoqda. Biroq energetika tizimini bir maromda ishlab turishini ta'minlash uchun katta mablag' zarur. Bugungi kunda esa tizimdagi aksariyat elektr va gaz qurilmalarining ma'nan eskirgani ham sir emas. Mutaxassislarning ta'kidlashicha 2024-yil 16-aprel kuni qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining yoqilg'i energetika sohasida bozor mexanizmlarini joriy etishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida elektr energiyasi va tabiiy gaz bir oylik iste'molining bazaviy me'yorlari tasdiqlanishi hayotiy zaruratdir. Chunki hukumat tomonidan aynan energetika tizimini subsidiyalash orqali aholi iste'moli uchun ushbu manbalarning to'lanadigan narxlari 2019-yildan buyon o'zgarmagan edi. Shu ma'noda yoqilg'i energetika sohasida bozor tizimiga bosqichma-bosqich o'tish jarayonida tariflarni o'zgartirish va energetika tarmog'ini barqarorlashtirishda ushbu chora-tadbirlar muhim hisoblanadi. Kuni kecha qabul qilingan mazkur qaror ijrosining mazmun-mohiyati va uning doirasida amalga oshiriladigan ishlar haqida batafsil ma'lumot olish uchun Energetika vazirligining gaz transport va taqsimlash tizimini rivojlantirish bo'limi bosh mutaxassisi Hakim Qo'shboqov va hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati axborot xizmati rahbari Faxriddin Nuraliyev bilan suhbatlashdik. Yoqilg'i energetika resurslari narxlarini shakllantirish bozor mexanizmiga bosqichma-bosqich o'tkazish ishlari davom ettirilmoqda. Bu asosda hukumatimizda yaqinda qaror qabul qilindi. Bunga asosan aholiga yetkazib berilayotgan tabiiy va suyultirilgan gaz narxlari ijtimoiy tabaqalandi. Bunda asosiy qilib belgilab olingan normalar shundan iboratki, yozgi va kuz-qishki mavsumga ajratildi. Demakki, yozda aholi iste'molchilarimizga 100 kub ijtimoiy norma belgilangan bo'lsa, qish va kuz mavsumlarida ushbu norma 500 kub deb belgilandi. Demak, bu kub ijtimoiy normaga asosan iste'mol qilingan tabiiy gaz hajmlari 650 so'mdan to'lanishi belgilandi. Undan oshiq bo'lgan iste'mol gaz hajmi o'sha oshgan tarifda, demak, 1,5 ming so'mdan etib belgilandi. Bu shuni aniq bilishimiz kerakki, o'sha ijtimoiy normada belgilangan gaz hajmlarini, misol uchun 500 kubni faqat 650 so'mdan to'lanadi va undan oshgan qismini oshgan narxda, ya'ni 1,5 ming so'mdan to'lanadi. Ijtimoiy norma nima asosda belgilandi degan savolga javob beradigan bo'lsak, o'sha joylardagi o'rganish natijalari hamda iste'mol madaniyatini shakllantirish maqsad qilib olindi va shu ijtimoiy norma tariflarida tabiiy gaz yetkazib berish asosiy maqsad qilib belgilab olindi. Buning orqasida bu gaz narxini oshishi evaziga o'sha tabiiy gazni qazib chiqarish, transportirovka qilish hamda iste'molchilarga barqaror yetkazib berishdagi tizimni modernizatsiya qilish, yangilash, ularni ishonchligini oshirish bo'yicha texnik tadbirlarni amalga oshirishga qaratiladi. Albatta, iste'molchilarda haqli savol tug'ilishi mumkin. Nima uchun aynan mana shunday tabaqalashtirilgan tariflar joriy etildi? Nima uchun elektr energiya aholi uchun elektr energiyasida tariflar oshirildi degan savol albatta tug'ilishi tabiiy. Nima deyishim mumkinki, ko'p yillar davomida mana shu sohada ishlagan xodim sifatida aytishim mumkinki, bu o'tkazilgan mana shunday bozor mexanizmlari energetika tizimi uchun hayotiy zarurat edi. Sababi bilamiz, mana ko'p yillardan beri o'sha generatsiyada deymiz yoki transmissiya jarayonlarida yoki taqsimlash jarayonida ko'p yillar davomida eskirish bor edi. Bu eskirish albatta elektr energiyasini o'sha bevosita to'lovlari bilan bog'liq jarayon hisoblanadi. Qolaversa, tizimda ayni paytda umuman energetika tizimida 100 mingdan ortiq qariyb aholi va fuqarolarimiz faoliyat yuritishadi. Endi aytishim mumkinki, bu aynan 200 kilovat soat nima uchun belgilandi, nima uchun aynan mana shu miqdor ijtimoiy norma qilib qabul qilindi degan savolga ham javob berib ketaylik. Ayni paytda mamlakatimizda elektr energiya iste'molchilarining deyarli 62%dan ko'prog'i aynan 200 kilovat soatgacha mana shunday elektr energiyasini ishlatuvchi iste'molchilar hisoblanadi. Undan keyin kattaroq hajmga o'tiladi va aynan mana shu miqdor mana shu asosda olindi va amaliyotga tatbiq etildi.
aholiga va boshqa turdagi tabiiy gaz va suyultirilgan gaz iste'molchilariga barqaror tabiiy gaz yetkazib berish asosiy maqsadimiz bo'ladigan bo'lsa, bu sohadagi tarmoqlarni hali aytganingizdek yuqori tempda modernizatsiya qilish va rekonstruksiya yoki mukammal ta'mirlash ishlarini olib borish o'zingizga ayon bir kun yoki bir yilda ishlarni qilib bo'lmaydi. Demak, uni bosqichma bosqich o'sha mavsum davrida yoki mavsumdan keyin qiladigan ishlar belgilab olinadi. Bu bilan gaz narxi oshdi, ertaga gazni uzilishlari yoki gaz bosimi pasayib ketishlar holatlari umuman bo'lmaydi degan gap emas. Texnik tadbirlarni amalga oshirishimiz uchun bizga ma'lum bir vaqt kerak bo'ladi. O'sha bosqichma bosqich shu texnik tadbirlarni amalga oshirishimiz natijasida o'sha gaz bosimini pasayishi yoki uzilishlarni sekin-sekinlik bilan bosqichma bosqichma kamaytirib borishga erishiladi. Endi tabiiy holat avariya holatlari yoki bir shunga o'xshagan holatlar bo'lsa, tabiiy gaz o'sha bosim pasayishi yoki o'chirish holatlari albatta kuzatiladi. Bir narsani aytib o'tish kerakki, ilgari iste'molchilarimiz 1 kilovatt elektr energiyasi uchun hozir ham 295 so'mdan to'lashar edi. Bu 295 so'm tannarxdan ancha past edi. Deyarli 1000 so'mdan agar elektr energiyani ishlab chiqarilsa, bu aholiga 295 so'mdan yetkazib berilardi. O'rtadagi farq tafovut davlat byudjetidan qoplanar edi. Endi mana shunday mexanizmning ishlanishi yildan yilga energetika tizim korxonalarini aytaylik o'sha moliyaviy holatini yomonlashuviga olib keldi. Bugun juda katta gigant korxonalarimiz o'sha hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati, milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatidan boringki hududgaz ta'minot aksiyadorlik jamiyatlari ham o'tgan yillari moliyaviy holatlarini moliyaviy yil yakunini zarar bilan yakunlandi. Bu yildan yilga mana shunday bir aytaylik yomon bir holatga olib kelinyapti. Bundan tashqari bevosita o'sha ishlab chiqarish jarayonlarida qo'shimcha quvvatlarni yaratishga qolaversa, past kuchlanishli elektr tarmoqlarini modernizatsiya qilishda ham mablag' yetishmovchiligi va buning natijasida chekka hududlarda qolaversa, bizga o'tgan yillari anomal sovuqda katta saboq bo'ldiki, o'sha bevosita bu tizimda katta o'zgarishlarni olib borish buning uchun mablag' zarurligini ko'rsatib o'tdi. Va mana shunday subsidiyalar natijasida ajratilayotgan mablag'lar keling yana ertangi kunda tibbiyotga, ilm-fanga, ishlab chiqarishga jalb etilsa, mana shunday davlatni mablag'lari mana shu sohalarga sarflanadigan bo'ldi. Va ikkinchi jihatdan albatta davlat subsidiyalari ekan, albatta bu byudjetdan keladigan mablag', ya'ni soliq to'lovchilarning mablag'laridan shakllantirilgan aytaylik mablag' hisoblanadi. Bu bitta cho'ntakdan olib ikkinchi cho'ntakka solish bilan barobar edi. Men mana shunday jarayonlarni, mana shunday islohotlarni qo'llab-quvvatlagan bo'lardim. O'ylaymanki, xalqimiz ham buni o'z navbatida to'g'ri tushunishadi. Bu to'lov tizimida gaz hisoblagich uskunalari bilan to'lash juda qulay. Chunki iste'molchining o'zini ham nazorat qilib borish hamda davlat tomonidan iste'mol qilgan gaz hajmini ham aniq ta'minotchi va iste'molchi o'rtasidagi ziddiyatlarni yoki kelishmovchiliklarni oldini olish bu elektron hisoblagich o'rnatish yechimi bo'ladi. Yana ta'kidlab o'tish mumkinki, ushbu qarorda ijtimoiy normalarga asosan mahalliy hokimliklar tomonidan ro'yxatga olingan kam ta'minlangan xonadonlar, boquvchisini yo'qotgan shu kabi ro'yxatda turuvchi aholi iste'molchilarga subsidiyalar ajratish belgilangan. Misol uchun o'sha qish mavsumida 500 kub 650 so'mdan to'lanadigan bo'lsa, ularga qo'shimcha ravishda 250 kub jami 750 kub gaz hajmini o'sha 650 so'mdan to'lash belgilandi. Orasidagi oraxtidagi farq davlat tomonidan subsidiyalanib to'lab berilishi belgilab qo'yilgan. Sir emas, bugun elektr energiyasiga bo'lgan talab oyma-oy emas, kundan kun o'sib boryapti. Mutaxassislarimizning hisob kitoblariga ko'ra, bir yilda o'rtacha aholimizni elektr energiya bo'lgan ehtiyoji 20%ga oshyapti. Bu ehtiyojni qondirish uchun albatta ishlab chiqarish bu yildan yilga har yili oshib boryapti. Bu ehtiyojni qondirish uchun albatta ishlab chiqarish jarayonlari biz uchun juda ham muhim. Bugun qayta tiklamaydigan o'sha manbalardan olinayotgan bo'lsa, katta qismi deyarli 85% issiqlik elektr stansiyalariga to'g'ri keladi.
Bugun agar e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha muqobil energiya manbalarini joriy etish bo'yicha mamlakatimiz juda katta islohotlar ketyapti, juda katta investitsiya tikilyapti. O'rtacha hisobda bugun aytadigan bo'lsak, ayni paytda 20 milliard dollardan ortib ketdi. Albatta, bu jarayonda investitsion jozibadorlik degan bir tushuncha bor. Albatta, investor kirib kelar ekan, albatta foyda olishni hisobga oladi. Nima uchun u o'sha bugun tan narxi 1000 so'mga boradigan elektr energiyasini 295 so'mdan yetkazib berar ekan, uni foydasini ko'rmasa, demak, bizning davlatga hech qachon kelmaydi. Shuning nuqtai nazardan narxlarni mana shunday bozor mexanizmlarini joriy etishi albatta investitsion jozibadorlikni ham oshirishi, qolaversa investitsion muhitni yaxshilash, investorlarni mamlakatimizga jalb qilishga ham muhim vazifa hisoblanadi. Bugun e'tibor beradigan bo'lsak, mamlakatimizning deyarli barcha burchaklarida muqobil energiya manbalarini joriy etish bo'yicha juda katta loyihalar ishga tushirilyapti. Hurmatli prezidentimizni har bir o'sha hududlarga tashriflarida yoki qandaydir bir o'sha elektr energiyasini ishlab chiqarishga bo'lgan loyihalar ishga tushirilyapti yoki ularni qurilishiga start berilyapti. Yoki aytaylik, xalqaro o'sha tashriflar davomida o'sha energetik korxonalarni bugun mamlakatimizga o'sha taklif qilinyapti. Mana shunday jarayonlarda ham albatta mana shu tariflarga ta'sir qiladi. Buni biz to'g'ri tushunishimiz kerak. Buni bir hayotiy zarurat ekanligini barchamiz anglashimiz kerak deb hisoblayman. Aytish joizki, yoqilg'i energetika sohasida bu kabi islohotlarning amalga oshirilishi, tariflarning o'zgarishi ushbu tizimni rivojlantirishda muhim hisoblanadi. Chunki iste'molchilarni barqaror elektr energiyasi va tabiiy gaz bilan ta'minlash tarmoqdagi ana shunday o'zgarishlarga bog'liqdir.